أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم محترم برادرلر بگون سیزلرنین اعتبارینگیزگه لا حول ولا قوة إلا بالله کلمسنی کوب ایتیشنینگ فضیلت حقینه حواله قیلمیز الله تعالیانی کوب ذکر قیلگان آدامنینگ قلبیده بیهودا گپلرگه سوکینیشلرگه کیشینینگ آبروسینی توکادیگان حالاتلرگه دنیا و اونینگ متاعلریگه turli ko'ngil xushliklaru insonni chalg'ituvchi maishatlarga joy qolmaydi. Alloh taoloni ko'p zikr qilgan odam qalbini Alloh taolo muhabbatidan boshqa narsa egallab olmaydi. Alloh taoloni ko'p yodlaydigan insonning oilasida har xil janjallarga ham o'rin qolmaydi. U doim Alloh taolodan oilasiga, xalqiga, millatiga va vataniga tinchlik, xotirjamlik so'rab duo qiladi. Zikrning fazilati juda ko'p. Ulardan bir kishi qiyinchilikka tushib qolganida Allohni zikr qilsa va undan qutulishni so'rab duo qilsa, Alloh taolo uni xalos etadi. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga: "Ey Ali, qiyin ahvolga tushib qolganida aytiladigan kalimalarni o'rgataymi?" dedilar. "Alloh meni sizga fido qilsin, o'rgating," dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Agar qiyin ahvolga tushib qolsang, Bismillahir Rohmanir Rohim, la havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim" deb ayt. Chunki Alloh mana shu duo bilan xohlaganicha turli balolardan xalos qiladi, dedilar. Ibn Sunniy rivoyatlari. Boshqa bir hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga la havla va la quvvata illa billahni aytgin, albatta u jannat xazinalaridan biridir", dedilar. Yana bir boshqa hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Kim la havla va la quvvata illa billahni aytsa, 99 zarga davo bo'ladi, eng yengil g'amdir", dedilar. Yana bir boshqa hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Kim har kuni 100 marotaba la havla va la quvvata illa billahni aytsa, unga faqirlik yetmas", dedilar. Ibn Qoyyim rahimahulloh aytadilar: "Kimning g'am tashvishi va musibatlari ko'payib ketsa, la havla va la quvvata illa billah kalimasini ko'p aytsin. Vallohu alam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh."